Billah, ayollarninki farzandlik bo'lolmaslik masalasi haqida biroz fikrlashib o'tamiz. Oldi bilan suhbat jarayonida biz bu masalaninki ilmiy atrofli bo'lishi emas, biroz tushunishlik, toza ko'p o'qimagan odamlarni o'qqudak bo'lishi va real turmushda bizningki amaliy kasal ko'z tush jarayonimizga bemorlarninki kasal ko'z tush faoliyatiga yordam bo'lishchanligini asosli nazarga olamiz. Oldi bilan o'qib oldigimiz ayollarning farzand ko'rolmasligi degan nima? Farzand ko'rish hodisasi hammamizga ma'lumki, er kishininki bir tal urug' bilan ayolning bir tal tuxumi birlashib, ayolninki baliyat tusida cho'ng bo'lsa, bu farzand ko'rishni kafolatlantiradigan asosli jarayon. Shuning uchun ayollarning farzand ko'rolmaslik masalasi buningga aniqlik berishda vaqt masalasiga alohida diqqat qilishga to'g'ri keladi. Chunki er kishi har qatimliq jinsiy mashg'ulot jarayonida nihoyat nurg'un urug' chiqaradi. Eng kam bo'lganda 40 milliondan 60 million atrofida urug' chiqaradi. Ammo ayol kishi faqat bir oyda bir qatim tuxum chiqaradi. Ayol kishining tuxum chiqarish vaqti 2 qatimliq odatning 30 vaqtga to'g'ri kelgan bo'lib, uning tuxum chiqarish chiqarmasligi ayol kishining jinsiy turmush o'tkazmasligi bilan munosabati yo'q. Shuning uchun ayollarga nisbatan aytganda bir oyda faqat bir qatim homildor bo'lish fursati bor. Agar jinsiy turmush o'tkazish vaqti shu fursatdan atlab ketsa, biroz burun yoki biroz kiyinib berilsa, bu chog'da normal odamlar farzandlik bo'lolmaydi. Shuning uchun xalqarada er ayol birga yashab, doim bir uyda turib, planliq tug'ut chorlarini qo'llanmaydi. Ya'ni homildorlikning oldini oladigan tadbirlarni qo'llanmaydi. 2 yil atrofida qo'saqti qolmasa, ayol taraf homildor bo'lmasa, uningdan keyin biz bularda masala bor deb belgilaymiz. Ya'ni ana shu vaqtda bu bir juft ayol farzand ko'rolmaslik degan diagnozga erishdi. Yoki shu qalpoqni kiygizildi. Ayollar farzand ko'rolmaslik masalasi dunyo bo'yicha intayin ko'p uchraydigan masala. Statistik qilinishicha, o'ttircha her 10 juft ayolning o'rtasida bireyler homildor bo'lolmaydigan yoki farzandlik bo'lolmaydigan ahvol uchraydi ekan. Bu nisbat o'xshamagan ellarda, o'xshamagan rayonlarda, o'xshamagan nisbatga ega. Mayli qanday bo'lishdan qat'iy nazar, farzandlik bo'lolmaslik ayollar o'rtasida doim uchrab turadigan bir xil kasallik. Shuning uchun bunday ahvol duch kelganda ortiqcha jiddiylashmaslik, besim his qilmaslik va yoki nomus his qilmaslik kerak. Undan boshqa ayollar farzandlik ko'rolmaydigan ahvol yuz bergan vaqtda chuqur ayol birlikda kasal ko'rsatgani kelishi kerak. Ba'zi rayonlarda farzandlik bo'lish faqat ayollarning ishi deb qarab, farzandlik bo'lolmagan ahvol ostida ayollar aktiv kasal ko'rsatadigan, erlar ko'rinmaydigan ahvol bor. Bu ahvol ilmiylikka uyg'un emas. Shuning uchun farzandlik bo'lolmagan vaqtda ayol birlikda kasal ko'rsatish bu aqlga muvofiq ilmiy usul. Kasal ko'rsatgan vaqtda kishiga nisbatan aytgan vaqtda doktor odatda uning spermisi, manisini asos qilib tashxis yapadi. Ayol jinsiy turmush o'tkazgan vaqtda chiqadigan manining sifatini tekshirish kishining farzandlik bo'lish qobiliyatiga baho berishdagi eng muhim bir o'lcham bo'lib hisoblanadi. Kishiningki manisi odatda jinsiy turmushdan farz tutib 3 kundan 7 kun oralig'ida buning sifati eng yaxshi deb qaraladi. Shuning uchun erlar kasal ko'rsatgani kelgan vaqtda eng yaxshisi 3 kun bilan 7 kun oralig'ida jinsiy turmushdan farz tutib
kelsa tekshirish natijasi biroz yaxshi bo'ldi. Manini chiqarishda odatda doktorxonaning o'zida qo'l orqali chiqarish tashabbus qilinadi. Uyda chiqarib akagan manining sifati ishonchga olmaydi. Chunki mani badandan ayrilgandan keyin 37 graduslik normal temperaturga ehtiyojli. Bunda temperatur bo'lmagan vaqtda sun'iy holda urug'ning o'lib ketish ahvoliga kelib chiqishi mumkin. Undan boshqa spermni ayol jinsiy turmush o'tkazib to'xtatib olish orqali yoki gondul bexatarlik qopchug'i ishiltib chiqarish tashabbus qilinmaydi. Chunki bundaq ahvol ostida ba'zi qo'shimcha moddalar spermning orasiga aralashib qolib, tekshirish sifatiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Undan boshqa spermni chiqargandan keyin uning ichiga qo'lni chilib etishga yoki ustiga qog'oz yopib, qog'ozni tekizib etishga yoki boshqa narsalarni aralashtirib qo'yishga bo'lmaydi. Manini chiqargan vaqtda bir qatim chiqqan manining hammasini shu qutiga yig'ish kerak. Baş qismi o'ttirsa yoki oxirisi eqib ketgan, sirtqa tushib ketgan, isrof bo'lib ketgan bunda manininki tekshirgan vaqtda tekshirish natijasi ishonchli bo'lmaydi. Odatda doktorxonada manininki tekshirish ahvoli, uningki miqdori, suyuqlanish vaqti, uning quyuqlik darajasi, uningki tarkibidagi spermninki zichligi, urug'ning zichligi, harakat qilish kuchi, tiriklik nisbati qatorliq o'lchamlar orqali bir qatimliq spermga baho berildi. Hozir sperm o'lchaydigan nihoyatda ilg'or kompyuterlashgan uskuna maydonga keldi. Bunda uskunaning maydonga kelishi doktorninki, laboratoriya doktorninki ko'z bilan ko'rish jarayonida shakllanishi mumkin bo'lgan xatolik farqiga xotim berdi. Shuning uchun bunda uskunalar tekshirgan vaqtda spermga intayin nurg'un taraflardan universal baho berildi. Bu yerda qo'shimcha deb o'tib ketadigan bir gap shuki, ba'zi kishilar o'zining spermisini suyuq, quyuq, oz, ko'p deb aytib keladi. Odatda ko'z bilan, odamning bevosita ko'z bilan ko'rish orqali spermga baho berish ishonchli emas deb qaraldi. Chunki sperm badan sirtidan yangi chiqqan vaqtda u lampanga o'xshash quyuq bir narsa bo'lib, 5 minutdan 30 minut atrofida sperma suyuqlandi, suvdek bir narsaga aylandi. Shuning uchun ko'z bilan ko'rish orqali spermaga baho berish bu ishonchli emas. Chuqur laboratoriyalik tekshirish orqali uningdan keyin baho berilishi kerak. Baho chiqqandan keyin er kishininki spermisiga asosan, manisiga asosan doktor bu er kishida farzandlik bo'lishga ta'sir ko'rsatadigan omillar yo'q ekan yoki biroz omillar bor ekan va yoki bu odamning spermisidagi ahvol intayin egri bo'lib, spermisining tarkibida urug' yo'q yoki tirik urug' yo'q. Shuning uchun bu odam farzandlik bo'la olmaydi deganga o'xshash yakunlarga erishadi. Sperma tarkibida bir dona urug' yo'q bo'lib yoki bir dona tirik urug' yo'q bo'lib, mundaq yakun chiqqan vaqtda odatda hozirgi zamon texnikasida davolash orqali bu odamda sperm paydo qilib yoki o'lik urug'larni tiriltirib bu odamni yaxshi qilish imkoniyati yo'q. Shuning uchun bundaq ahvolda doktor ochiq gapni qilib bemorning davomli bu ish uchun pul sarf qilmasligini, vaqt sarf qilmasligini uqtirdi. Shuni bilish kerakki, spermdagi urug'ning sifatining to'varak bo'lishi bu odamning erkakligining uzun-kesil yo'q ekanligini bildirmaydi. Ya'ni bir insonning jinsiy turmush iqtidori bilan uning farzandlik bo'lish iqtidori birga emas. Jinsiy turmush iqtidori intayin ojiz. Faqat jinsiy turmush o'tkazgani bo'lmaydigan darajaga yetganda ondin bu odamningki balliq bo'lishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Endi shunday ahvol ostida bu
Agar biz boshqa yo'llar orqali bu kishining spermasini elib, ayol doktorning yordamida ayolning badaniga o'rinlashtirsak, u vaqtda yenila bu odam farzandlik bo'lmaydi. Shuning uchun farzandlik bo'lish qobiliyatini jinsiy iqtidor o'rtasida keskin munosabat yo'q. Farzandlik bo'lish iqtidorini yo'qotgan odamlar ortiqcha umidsizlanib ketmasligi, bu nasl to'g'riliq ortiqcha o'zini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Chunki undaq bo'lmagan vaqtda ruhiy sabablik, o'zini ojiz hisoblaganligi, erkakligini yetarli emas hisoblaganligi tufaylidan jinsiy iqtidori ruhiy sabablik ojizlab ketishi mumkin. Shuning uchun biz odatda bunday kishilarga qarata alohida takror tasalli berishni zarur deb qaraymiz. Yuqori ahvoldan boshqa spermning tarkibida faqat urug' yo'q yoki urug'ning hammasi o'lik bo'lgan ahvoldan boshqa barliq ahvolda nazariya jihatdan etgan vaqtda bu kishi chuqur farzandlik bo'la olishi kerak deb qaraydi. Shuning uchun bu yerda urug'ningki sifati biroz farqli bo'lsa, biroz yaxshi emas bo'lishining sabablariga qaraldi. Eng ko'p uchraydigan sabab mazi bezdagi yolg'onlish ahvoli. Agar mazi bezda yolg'onlish ahvoli yuz bergan vaqtda biz oldin bilan mazi bezdagi yolg'onlikni davolaymiz. Ammo masala shu yerdaki, mazi bezdagi yolg'onlikni davolab saqlayotgandan keyin urug'ning sifati ko'tarilishi mumkin, ko'tarilmasligi mumkin. Chunki urug'ning sifatining tuban bo'lishi yolg'iz mazi bezda yolg'onlikda bo'lmaydi. Urug' odatda odamningki urug' tilida mana bu bir odam desak, bu dusun, qaqayalari yo'q. Bu uning jinsiy a'zosi, bu pastdagi urug'dan. Urug' odatda mushu urug'danning ichida ishlandi. Urug'danning ichida ishlangandan keyin urug' o'tkazish nechisi orqali jinsiy turmush o'tkazganda bu mazi bezning suyuqligi aralashib badanning sirtiga chiqarildi. Shuning uchun urug'ning sifatining yaxshi yomon bo'lishi amaliyotda yolg'iz mazi bezdagi masala emas. Texnik muhimi urug'danning qobiliyati bilan munosabatli. Urug'danning qobiliyatini masala bor deb qaralgan vaqtda odatda biz har xil dori-pullar orqali urug'danning qobiliyatini yaxshilashga tirishimiz. Ammo bu texnik jihatdan etgan vaqtda ancha oson ish emas. Hozirgi bir qism dori-pullar bir qism kishilarningki urug'dan tufaylidan kelib chiqqan urug'dagi ojizlik masalasini yaxshilashga qodir. Ammo hamma odamda emas. Shuning uchun bu jihatda doktorlar bemor yaxshi moslashib davolashni yaxshi deb berish kerak. Bu xil davolash odatda 3 oy, yarim yil, 1 yil, 2 yilda atrofida davomlashishi mumkin. Davomlashish jarayonida urug'ning sifati yaxshilansa, farzandlik bo'lishga manfaat bo'ladi. Agar yaxshilanmagan ahvol ostida, doktorlar bemorda yaxshi bir individu tayyorlik bo'lishi kerak. Chunki bunda ahvolmi yuz berishi mumkin. Bu yerda eskartib o'tishga tegishli muhim bir masala shuki. Spermning ta'sir ko'rsatgan har qanday vositaning unumi odatda taxminan 3 oylardan keyin oldin ko'rildi. Chunki bir dona hujayra urug'ga aylanish imkoniyati bo'lgan, hozir jinglan shibo deydi, hujayra odatda uzun o'zgarishlar orqali bir tal spermaga aylanish uchun taxminan 72 kun atrofida vaqt ketdi. Shuning uchun biz odatda ma'lum bir vositani urug'ga ta'sir ko'rsatgan vaqtimizda 3 oylardan keyin, andan keyin uning foyda qilmaganligini bo'lib deb qaraymiz. Shuning uchun eğer kishiga nisbatan aytgan vaqtda farzandlik bo'lmaslikni tekshirish, davolash jarayoni intayin zo'r sabrchanlikni talab qiladigan bir jarayon. Endi er kishida masala yo'q deb qaralsa, bundaq ahvolda farzandlik bo'lmaslikning butkul mas'uliyati chuqur ayol kishida deganlik emas. Shuni bilishimiz kerakki,
bugungi zaman ilmini odamning urqi va farzandlik bo'lishning butkul jarayonini texnik yüz aniqlab bo'la olgani yo'q. Alohida ahvolasida erdim masala yo'q, ayoldim masala yo'q, tekshirish jarayonida. Ahvoldimi bularning farzandi bo'lmaydigan ahvol bo'ldi. Shuning uchun erlar tekshirish orqali, o'zida masala yo'q deb qaralsa, barliq bunamush ayolga o'xshaydi va yoki qayta o'ylansam balliq bo'lishi mumkin deb bunda o'ylasa, ilmiy qonuniyatga uyg'un bo'lmaydi. Tadqiqotlarga asoslangan vaqtda hozirgi dunyodagi farzandlik bo'lolmayotgan kishilar ichida taxminan 3dan 1 sabab er kishida, 3dan 1 sabab ayol kishida, yana 3dan 1 sabab er va ayolning ikkisining birlashish jarayonida bo'ldi ekan. Shuning uchun farzandlik bo'lolmaslik masalasida erlar boshdan oxir o'zidagi mas'uliyatni to'liq ustiga olishi kerak. Albatta. Farzandlik bo'lolmaslik masalasini hal qilishda biz yolg'iz er kishining masalasini hal qilish kerak deb qaramaymiz. Ayollarga nisbatan aytgan vaqtdami astoydil tafsiliy tekshirish va davolash intayin muhim. Ayol kishiga nisbatan aytgan vaqtda tekshirish va davolashning jarayoni erlarga qaraganda texnik ko'p savrchanlikni talab qiladi. Chunki ayollar tekshirilgan vaqtda dastlabda odat pokizini 2-3 kunlar bo'lganda ayol kishining jinsiy yo'llarda yolg'onishning yo'qligi tekshirildi. Shuning uchun ayollar odatda odat pokizini 2-3 kunlar bo'lganda doktorga kelsa muvaffaq. Dastlab tekshirishda oxunilib ayol kishiningki jinsiy yo'llarda yolg'onishning yo'qligi tekshirildi. Agar bor bo'lib chiqsa, bu vaqtda doktor turli davolash choralari orqali ayollarning oxuni yo'qotish va davolashga harakat qildi. Bu yerda eskartib turgan masala shu ediki, yolg'onish masalasi ko'proq ahvolda er ayolda bir vaqtda bo'lishi mumkin. Shuning uchun mayli er kishining yolg'onish masalasi tepilsin yoki ayol kishining yolg'onish masalasi tepilsin. Odatda er ayollarning birlikda davolash qabul qilish tashabbus qilindi. Yolg'onish masalasi hal bo'lgandan keyin yoki yolg'onish masalasi tepilmagan ahvol ostida doktor ayol kishiga nisbatan aytgan suman buzib turbi yo'llarining ochiq yoki etik ekanligiga qaraydi. Bu xil suman buzish jarayoni uzoq cho'zilishi mumkin. Har qatimliq odat davrida suman buzish vaqtining cheklik. Shuning uchun ba'zi vaqtda bu xil suman buzish jarayoni bir necha oy, hatto yarim yil, bir yillargacha davomlashishi mumkin. Suman buzish jarayoni ham tekshirish ham davolash jarayoni bo'lib hisoblanadi. Chunki bir qism bo'shroq etilib qolgan o'rinlar takror suman buzish jarayonida, chunki bu doğruluq su ichilishi mumkin. Albatta, idilib qilish ahvoli ig'ir deb mo'ljallangan ahvol ostida ayol doktor buning ichiga soylandiruvchi dorilarni urish orqali X-nurdir resmiga tortib ayollarningki turbi yo'llarining idilish saviyasini o'lchaydi. Zarur tepilganda hatto buni echib o'tish operatsiyasi qilinishi mumkin. Ayollarga nisbatan farzandlik bo'lishga nisbatan aytgan vaqtda elib beriladigan yana bir muhim tekshirish ayollarning baliq qusining cho'ng kichikligi. Mana bu ayollarningki ichki jinsiy a'zolarining modeli. Bu ikki tarafdikisi bir jup tuxumdan, o'ttirisdikisi balyatqo, pastdikisi ayollarning jinsiy yo'li. Odatda ikki tarafdiki bu tuxumdan bilan balyatqoning o'ttirisida tuxum o'tkazish naysi joylashgan bo'ldi. Odatda ayollarning ikki tuxumdini har oyda navbatlar tuxum ishlab chiqardi. Bu oyda bu yoqdikisi ishlab chiqarsa, yana bir oyda yana bir tarafdikisi ishlab chiqardi. Shuning uchun ayol kishi bir oyda faqat bir talla tuxum ishlab chiqardi. Shuning uchun ayollarni tekshirgan vaqtda odatda men bayatim deganga o'xshash turbi yo'llarining ochiq etik ekanligi yoki balyatqo bilan tuxumdan o'ttirisidagi mushu naychining ikki tarafdagi
ravan yoki ravan emasligi tekshirilgandan boshqa balyatqusining yaxshi taraqqiy qila olgan, qilolmaganligi tekshirildi. Chunki ba'zi ayollarning balyatqusi turli sabablar tufaylidan yosh vaqtida yaxshi taraqqiy qilolmagan bo'lishi mumkin. Uningdan boshqa ayol kishining har oyda tuxum chiqara oladigan, chiqara olmaydiganligi ayollarning farzandlik bo'lish qobiliyatiga baho berishdagi intayin muhim bir tekshirish hisoblanadi. Odatda ayol doktor ayollarningki pastki balyatqu bo'yindagi moddalarni tekshirish va bechog'lik tekshirishlar orqali ayol kishining har oyda normal tuxum chiqara oladigan, chiqara olmaydiganligini tekshirdi. Bo'libmi bechog' orqali betiprab ultra ovozli tekshirish uskunasi orqali ayollarningki tuxum chiqarish qobiliyatiga baho bergan vaqtda tekshirish vaqti uzunroq bo'ldi. Chunki bu uzluksiz kuzatish jarayoni. Shuning uchun odatda ayollar odat ko'rgandan birinchi kun odat ko'rgan birinchi kun hisoblasa, odat ko'rgandan 11-12 kunlardan boshlab bechog'ni tekshirsa, kayni-kaynidan 12, 13, 14, 15, 16 bir necha kun jarayonida takror bechog' ishlashga to'g'ri kelishi mumkin. Mayli qanday bo'lishdan qat'iy nazar, ayollarning farzandlik bo'lish iqtidoriga baho berish jarayoni bir uzun jarayon. Ayollarning farzandlik bo'la oladigan, bo'la olmaydiganligiga baho berish uchunmi ba'zi vaqtda bir necha oy, hatto yillab tekshirish vaqti ketishi mumkin. Shuning uchun ayollarning tekshirish va davolanishiga nisbatan vaqtda bemorlarning texnik zo'r savrichanligi talab qilindi. Alayda ahvolasida er ayollar o'tirsida o'zaro bir-birisiga nisbatan aytgan vaqtda alayda ahvolasida er ayollar o'tirsida immunitlik o'zgarish yuz berish tufaylidan bir-birisiga mos kelmaydigan ahvol yuz berishi mumkin. Bunda ahvolasida biz davolash jarayonida er ayollardagi bu xil immunitlik o'zgarishini o'zgartirish va yoki er ayollarning ma'lum mezgil jinsiy turmush o'tkazgan vaqtda bexatarlik qopchug'i ishiltish orqali er kishining manisining ayol kishining badaniga bevosita uchrashmasligini qo'lga keltirish orqali bu xil immunitlik o'zgarishini ojizlashtirishni umid qilamiz. Odatda bu vaqt yarim yildan 1 yil atrofida bo'ldi. Yeni alaydigan ahvolasida ba'zi ayollardagi jinsiy yo'llarning tuzilishi alayda bo'lganligi uchun birga bo'lgandan keyin er kishining spermisi ayol kishining badanidan eqib chiqib ketadigan ahvol bo'lishi mumkin. Bunday ahvolasida biz jinsiy turmush o'tkazish holatini o'zgartirish va jinsiy turmush o'tkazgandan keyin uzoqroq ayol kishi midirmay jim turish shaklini qo'llanish orqali bu xil ahvolning oldini olamiz. Albatta men bayatım degandek ayollarningki jinsiy yo'llarda yuqumlish bo'lsa, uni davolash, turib yo'llari yetik bo'lsa, uni echish, tuxum chiqarishi yaxshi bo'lmasa, tuxumni yaxshilash, balyatqusi yaxshi taraqqiy qilmagan bo'lsa, taraqqiyotiga yordam qilish qatorliqlarning hammasi eng kuchli davolash choralari bo'lib hisoblanadi. Bu xil davolash choralarining unum berishiga men bayatım degandek oyda hatta yillab vaqtlar ketishi mumkin. Shuning uchun erlar va ayollarning bu xil davolash nisbatan aytganda alayda savrichan bo'lish talab qilindi. Alayda ahvolasida ba'zi bir qo'shimcha usullarni qo'llanish orqali er ayollarning homildorligini qo'lga keltirishga to'g'ri keladi. Masalan, ayollarningki balyatqu bo'yinda alayda masala bo'lib, urib o'tolmaydigan ahvol bo'lsa yoki erning urug'i haqiqatan sifati yaxshi emas bo'lib, badan sirtida yaxshilash orqali ayollarning badaniga selish zarur bo'lsa va yoki erningki spermisida urug' yo'q bo'lib, sun'iy usul orqali homildor qilish zaruriyati tug'ilsa, bu vaqtda ayol doktor sun'iy usul orqali ayollarni homildor qilishga maslahat berdi. Bu ahvolasida ayollarning tekshirish va davolanish jarayoni texnik uzoq suzilishi mumkin. Chunki ayollar men degandek bir oyda bir qatim tuxum chiqardi.
bu xil mashg'ulotni faqat bir qatim ep bağlı olur. Bir qatim ep bağanda onun utup chiqish nisbati ancha cho'ng bo'lmaydi. Ko'p qatim ep bağ vaqtda faqat kelar qatimni tuxum chiqarish vaqtini saqlash to'g'ri keladi. Shuning uchun bu xil usulda amillar bo'g'uchilarda texnimi cho'ng savrichanlik bo'lishi kerak. Undan boshqa ba'zi ahvol ostida probirka bola orqali ayollarning farzandlik bo'lishiga kafolat yordam qilishga to'g'ri keladi. Probirka bolaga mos keladigan odamlar qanday odamlar degan vaqtda ayollarningki tuxum chiqarishi yaxshi, bola yotqishi yaxshi, ammo tuxum o'tkazish yo'llari itik bo'lib, etish mumkin emas. Bu xil ahvol probirka bolaga mos keladigan eng yaxshi ahvol bo'lib hisoblanadi. Yana boshqa erlarningki urug'i intayin az bo'lgan yoki urug' bo'lmagan ahvol ostida ayollarning ahvoli bayqidagi ahvol bo'lsa, bu vaqtdami biz probirka bola orqali amildor qilishni muvofiq deb qaraymiz. Probirka bola deganim degan gap degan vaqtda doktorning yordamida ayolning badanidan bir dona tuxumni ilib, er kishining badanidan bir dona urug'ni ilib, ikkisini birlashtirish orqali probirkada yetildirib, 1-2 kun ichida yoki uningdan qisqa vaqt ichida bu yetilgan homilini ayolning badaniga o'rinlashtirish jarayonidan iborat. Bu xil mashg'ulotning texnikalik talabi intayin yuqori, chiqimi ustun, davolash unumi ancha yuqori emas. Shuning uchun iqtisodiy ahvoli yaxshi bo'lmagan yoki savrichanligi yetarli bo'lmagan kishilarga nisbatan aytganda bu xil davolash chorasiga maslahat berilmaydi. Mayli qanday bo'lishdan qat'iy nazar, mayli sun'iy usulda amildor bo'lish bo'lsin, mayli probirka bola orqali amildor bo'lish bo'lsin, bemorning badan ahvoli shuningga uyg'un bo'lganda ondan bu xil usulni qo'llanishga bo'ladi. Her qanday farzandlik bilan odamlarning hammasi bu xilni qo'llanishni umid qilsa, bu ancha reallikka uyg'un bo'lmaydi. Yuqorida deb o'tganlarimiz ayollarda farzandlik bulanmagan vaqtda davolanish jarayonida diqqat qilish tegishli muhim